Arzon kvartira qidirib turgan hurmatli mijozlarimiz uchun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbo'y qishlog'ida joylashgan 5 etajli domning 5-etajida joylashgan 2 xonali kvartiramiz sotiladi. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'zlaring bilan ko'rib baraka qilishliklaring mumkin. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 15 ming dollar narx aytishyapti. Albatta kelishiladigan holati bor. Albatta ko'pchilik bilishadi, Qo'qonbo'y qishlog'ini, bu joyda gaz, suv, свет, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Barcha qulayliklarga ega. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'zlaring bilan ko'rib baraka qilishliklaring mumkin. Albatta videomiz boshida like tugmasini bosib, ko'plab do'stlaringga, uy qidirib yurgan do'stlaringga bu videoni jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Bizni endi kuzatib turgan obunachilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Shunaqa ko'p sotuvdagi joylarga kelib chiqishligi uchun, do'stlar, sizlarga qisqachagina обзор ni boshladik. Bu kirish qismimiz. Kirganimizda kattagina koridor, o'ng tarafda esa bitta katta zalimiz mavjud. Albatta konditsionerimiz qoladi. Mana, katta yo'lni birinchi ряд idagi domni 5-etajida joylashgan kvartira. Mana, katta yo'limiz. Qo'qonbo'y aeroport yo'li bo'yida birinchi ряд da joylashgan kvartiramiz. Bu joyni где-то bir kattalar yotoqxonasi qilsak, mana bu joyda bitta bolalar xonasi qilishligimiz mumkin. Bu joyda ham bitta xonamiz va kirganimizda chap qo'l tarafda bitta oshxonamiz mavjud. Bu joyda bitta oshxonamiz mavjud. Albatta bu domimizning pastida o'zini alohida парковка largacha mavjud. Kirganimizda ro'parada bitta душевой imiz mavjud. Bu joyda bitta ванный hammomimiz va bu joyda alohida unitazimiz mavjud. Albatta bu videoni ko'plab uy qidirib yurgan do'stlaringga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Hali bundanda ko'p обзор lar qilib berishga harakat qilamiz. Bizni endi ko'rib turgan kuzatuvchilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaring uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.